Hajiyam bo'ldingmi? Uyingga olib borib tashlaysani? Amaki, bugun ham qolay. Ertaga maktabing bordi. Bo'lmasa bugun ham olib qolardim. Maktabga bormasang bo'lmaydi. Uyga ketgim kelmayapti-da. Nimaga ketging kelyapti? O'zi. Nima? Ayol kishi bo'lib turib, normalniy telefon ishlatishga haqqim yo'qmi? Maligini qarang. Noshukur, men senga olib berganman-ku 15. Nimaga siz o'rtoqlarim 17 yangi chiqqanini ishlatishingiz kerak edi? Men dadam zamonidan qolib ketgan 15 ishlatishim kerak. Qachon bo'ldi qilasan? Boriga shukr qilib ishlatmaysanmi? Hey, erkak kishi o'ziga nimani ravo ko'rsa, ayolga ham shuni olib berish kerak. Bo'ldi qilgan. To'ydirib yubording o'zi. Qachon shukr qilishni o'rganasan? Jonga tegdi-yu mana shunaqa noshukurchiliklaring. Erkak kishi bo'lib-chi unda. Ayolingiz ta'minlab qo'ying. Erkak kishi erkak bo'lib ayolini ta'minlash kerak. Meni haqqim bor talab qilishga. Xotiningizmanmi? Talab qilaman. Nima qilsan? Chirib, so'lib qopti, shuning uchun tashlab yubordim. So'libdi desanga o'xshab. Farosatingga sani. Qarab qo'ymaysanmi, odamga qarab otib yuborsan? Siz urushga bahona qidiryapsizmi? Urushman emas, sen qo'zg'ayapsan. Axlatga tashlayotgan bo'lsang, ko'rib tashlagan, qarab tashlagan. Naglimanga qarab o'tib yuborsan, befarosat. So'ligan ekan, chelikka tashladim. Sizga tegib ketgandir-da, shunga shunchami? Farosatingga sani. Jonga tegdingizlar urushinglar. Keling, siz ham yangi kelinlik paytingiz boshida edingiz-ku. Hozir qarasang 10 qarish tilingiz bor. Yetishmovchilik bo'layotgan bo'lsa sabr qiling. Salimda erkak kishini hurmat qilishni biling. Qaysi erkak kishiga yoqadi 10 qarish tili bor ayol? Sen ham erkak kishi bo'lib turib, salog'irroq bo'lsang bo'lmaydimi? Gap qaytarsa, sana birga baqir chaqir qilmasdan, shirin so'z gapirsang, jim bo'ladi shu ayol. Ayol kishi shirin so'zi gadosi bo'ladi. Mana degan ayol ham gap qaytarib turgan paytda ikki og'iz shirin so'z gapirgan, jim bo'lmasmikan? Salla, bolani oldi urush janjal qolsalla. Siz eringizga qilayotgan muomalangizni bola ko'ryapti. Ertaga u ham turmushga chiqqandan keyin eriga sizga o'xshab gap qaytaradi. Hozirdan birovni qizini xo'rlayapsan. Ertaga seni ham qizingni xo'rlaydigani uchrasa, jiddiysanmi? Ja shunchalik urushkalaring kelayotgan bo'lsa, bola o'payib turishlaring. O'qilaring, sallaga olib keldim. Bolani qanaqa katta qilishni o'rganlaring. Qush inida ko'rganini qiladi. Bugun bir-biringizga qilayotgan muomalanglar farzandinglarning kelajakdagi tarbiyasi. Sanam va kelin siz ham eshiting. Sizga ham qizingizdan va senga ham qizingdan qaytadi.